1, 2, 3. Woohoo! Bu yangi diskka Vossim liti hisoblanadi. Bu Mercedes diskkasi Kuni diskka bo'ladi. Ikkalasini hosilligi test qilib farqini ko'rsatamiz. Farqi nimada? Bitta ko'ramiz. Kerak emasligini. Abdumajid, bunaqasi bo'lmagan O'zbekistonda. 1, 2, 3. Vay, onasini insan, Mavlamski. Ne gapi yo var o? Mani sinmapti. Mani keşayip etkenmem mi Liti? Liti sinyan mı? Keşayip etkenmem mi? Yomur çok korktu. Liti. Lekine. Mamma kuni kurdile. Unaqa menigina ol. Sen as yomonmas. Chaqilib ketdi qara. Lekin u yomon ketdi. Mamma tvisil kurinude. Yo'lam litti og'ir ekan. Mamma yengil. Kuni yengil bo'ladi har doim. Puliga stoyishi gap so'z yo. Mamma lekin qimmat. Bu video avtitsin chu qo'ltingizni olib ketishdan kelar. Qo'llar ham qorayib ketdi boru. Like bosib qo'ymasangiz rozi emasmiz. Kommentariy ham. Diskani dumaloqi. Ana qarang, 23 razmerdi. BMW X7 ga taqiladi. Immuno zakaz asosida olib keltirib berganmiz. Ranglari mat satin bo'ladi. Lekin moro diskani rostagasin dumaloq akalar zakaz qilinglar. Luboy diskga insonlarigacha yozib beramiz. Joningiz sog' bo'lsa, charchab qolmanglar. Salomat bo'linglar. Lekin video yomon chiqdi.